Assalomu alaykum, Islom Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka-ukalar. Mana bugun Xudo xolasa Tashlaq tumaniga olib kelib o'rnashtirdik bu darvozamizni. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Islom ustozlarining xizmatlaringda O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Hurmatli aka-ukalar, bu darvozamizni Xudo xolasa 2025 da qaysi darvozalar sizlarga o'rnatsalang bo'ladi, qaysi darvozalar hamyonbop, Xudo xolasa sizlarga bir qator tushuntirib o'tamiz. Bu darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 3.45, bo'yiga 4.15 bo'ldi. 1 kvadrat metri 750 ming so'mlik varianti, hurmatli aka-ukalar. Juda ham hamyonbop va chiroyli chiqqan darvozamiz. Sharmanka listli darvoza bu darvozamiz. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Kelishilgan holda tayyorlab beramiz. Listlariga bitta baho berib qo'yasizlar kraskalarimizga. Xudo xolasa stoykalarimiz 10 ga 5 shviler bo'ldi, profillarimiz 6 ga 4, 1,5 stena, listlarimiz 1 uchlik sharmanka list bo'ldi mana. Ko'rib turibsizlar, Xudo xolasa daran-durun qilmaydi. Xuddiki shumkaga o'xshab chiqqan. Hurmatli aka-ukalar, eshiklarimiz zo'r zamok. Zamoklarimizga ham Xudo xolasa garantiya beramiz. Mashina o'tadigan qismlari ham 8lik shviler bo'ldi. Darvozamiz holatini ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Shamolga betkaylik uchun tepasiga ko'proq setka qilib ber deyishganiga ko'proq setka qilib berdik. Eshigimiz chap qo'lda ochilyapti. Orqa qismini ko'rsatadigan bo'lsak, orqa qismi ham juda ham chiroyli chiqdi. Orqalari zo'r zamok. Orqa holatlariga bitta baho berib qo'yasizlar akalar. Darvozamiz sentr zamok, o'rtalari bittada tepa past ochilib yopiladi. Endi hurmatli aka-ukalar, listlarni ko'rdilaring mana, xolos bexijolat listlariga. Darvozamizni 1 kvadrat metri 750 ming so'mdan hamyonbop darvoza, ikki yoni shviler, tagi shviler, hurmatli aka-ukalar. Profillari 6 ga 4, 1,5 qalinlikda listlarimiz toza 1 uchlik list. Tepasi 75 santimetr ochilmaydigan bo'ldi. Holatini ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Kraskalarimizga 5 yil garantiya beramiz. Kraskalarimiz yog'ingarchilikda, quyoshda rangi o'zgarib, Xudo xolasa o'zi tashlab yubormaydi. Bexijolat kraskalarimizga Devo bilan Hammer kraska aralashib sachilgan, hurmatli aka-ukalar. Rangiga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Bexijolat Xudo xolasa. Profillarimizni yetib o'tdik, materiallarimizni yetib o'tdik. Endi sizlardan iltimos qilamiz, kanalimizda ko'pchilik layk bosmasdan, kommentariy yozmasdan, obuna bo'lmasdan kuzatib boryapti. Hurmatli aka-ukalar, bizning kanalimizga obuna bo'linglar. Bitta layk tugmasini bosib, darvoza kerak do'stlaringizga shu videomizni ulashib qo'yinglar. Hurmatli aka-ukalar, sizlardan eng katta yordam shu bo'ladi. Sizlar layk bossalaring, Xudo xolasa bizning videolarimiz rekka chiqib, zakazlarimiz Xudo xolasa ko'payadi. Ishlarimizni yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qolasizlar.